Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana xudo xohlasa navbatdagi parnimiz ham tugadi. Limonariga moslab berdik. Bu parnigimizni 5 ga 25 joyga bo'ldi. Mana shu holatlarda. Simlari bilan mana tortib berdik. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab simlari bilan mana tortib berdik, xudo xohlasa. Bu parniyamiz 7 milliondan 9,5 milliongacha sotigi qanday bo'lishiga qarab narx aytib beramiz. Limonariga moslab berdik bu parniyamiz mana. Materiallarimiz konteyner profildan bo'lgan materiallar. Uy tomlari, katta-katta zdaniyalar ishlab chiqarish, zavod, fabrikalar, moyka xonalar ustilari bo'ladigan bo'lsa 25 metrgacha bez ustun yopib beraveramiz. Nomerlarimiz 88 lik kodi bilan 978 78 07. Uy tomlarini 170 mingdan kvadrati 300 minggacha joyga qarab narx aytib beramiz, qanday bo'lishiga qarab. Bu yonboshdan ko'rinish holatlari mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatlar bo'lsa ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.